Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytadilar, shu gapni tugataman. Aytadilar: "Inna mimman kana qablakum." Sizlardan ilgari o'tgan Banu Isroil qabilasida bitta odam kemaga chiqib savdo uchun chiqib ketib, kema yo'lda buzilib, kema o'ntalib, hamma cho'kib, bu odam bitta taxtida orolga chiqib qolgan, ostrovga. Hech kim yo'q. Alloh taolo bu mo'min bandaga, solih bandaga meva chiqarib berdi. Anor deydi. Suv bor, buloq bor, ostrovda ichgan olib keladi o'ziga. Kim bu? Robinson Crusoe qo'shgan odam endi aytgan. Demak, u ham hadisda olingan shekilli yo'llar. Har odam ibodat qiladi, tushadi, anor yeydi, qonni to'q. Allohning zikri bilan, shukri bilan ora 500 yil yashabdi ostrovda. Qancha? 500 yil. Agar Rasululloh aytmasa, men ishonmasdim. Payg'ambar alayhissalatu vassalom aytayapti: "Va huwa sodiqul masduq." Rostgo'y va tasdiqlangan odam u zot. Habibimiz 500 yil Allohga sig'inib tali oldi. Farishtalar jonni olgan ekan, jannatda bo'ldi, endi juda go'zallik bilan osmonlarning eshiklari ochilib kutib olishdi. To'g'ri Parvardigor huzuriga olib chiqishdi. "Men solih bandaga aytgan, Robbim 500 yil sig'in." Parvardigor, bandam jannatimga fazli ihsonim bilan kirgin dedi. Nima bilan? Fazli ihsonim bilan. Ya'ni men marhamatim bilan kir. Men senga yaxshilik qilaman. Ket, kirgiz olamiz. Hali banda nima qilib buxotir bo'lganmi deysiz? Hisob-kitob boshlab qoldi. Ya Robbim, 500 yil qilgan ibodatimga yarasha kirgizavermaydi. 500 yil sig'indimmi men? Ashunga yarasha sig'ib kirore. Sanda go'rdek bo'lib, hali birovda haqqini o'tkazmagan shekilida yoki birov haqqini bermaydigan, olmaydigan. Parvardigor, hali shunaqami? Atu bil mizan. Tarozini olib keladi. Tarozini olib kelishdi. Taroziga Alloh taolo bir dona ko'zini qo'yiladi. Ikkinchi tomonga 500 yillik ibodat qo'yiladi. Ajabo, bir dona ko'z og'ir kelgan 500 yil tevay chiqib qoldi. Tarozida bir dona ko'zni haqqini 500 yillik ibodat o'tay olmas ekan. Alloh taolo şeylarni do'zaxga solinglar. Hali odam shunday yiqildi deyapti Rasululloh. Shunday yiqildi. Robbim, seni ihsoningni qadriga yetmabman. Seni fazli marhamatingni qadriga yetmabman. Rostdan ham Allohning fazli marhamati bilan qutulib qoluvdi o'zasi. Allohning fazli marhamati bilan Alloh unga suv, shirin suv, salomatlik, anor chiqarib hayot beruvdi. U odam, ba'zi odam amaliy g'ururlanmasin. G'ururlanmaylar. Alloh bergan kuch-quvvat bilan ibodat qil. Kelishdingmi? Uyga borganda ham Allohga hamd bo'lsin. Alloh bergan kuch-quvvat bilan la havla va la quvvata illa billah. Alloh bergan kuch-quvvat bilan ibodat qildim. Allohning izni bilan, Allohning yordami bilan, Alloh og'zingizdan tushmasin-da. Ana shunda, maşallah, umrga borib zo'r ibodat qilib ketdi deydi. Tushunarlik, kelishdik. Bu domlalik nasihatimiz. Hop.